Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Navbatdagi ishimiz tayyor bo'ldi. Bu ishimizni Andijon viloyati Jalaquduq tumaniga qo'yib berdik. Akfa seri oynasi 2 qavat shodlankalar to'qib berganmiz. Buni ofshi uzunligi keladigan bo'lsak, uzunligi 10 metr bo'lgan, bo'yi 1.80 bo'lgan. Arka fonlar qo'yib urib bergan stullarni har doimdek Xudo xolasa juda ham go'zal holatda bo'ldi. 6 ko'z bo'lgan ramimiz, o'rtasi mana bittadan ochilgan chekkasidan. Xudo xolasa juda ham chotki ish bo'lgan. Usullarni urib bergan aytganimdek. Bu yerda bitta eshigimiz bor. 3 ko'zli bo'lgan. Shotlanka to'qiganmiz bunga. Pulsan bir qator ko'rsatib o'taman. Hop, ichkari tomonlarga podovnilar qo'yib berganmiz. 20 lik podovnilar qo'yib berganmiz. Ko'rishingiz mumkin mana. Xudo xolasa ichkaridan tashqari bemalol ko'rinaveradi. Tashqaridan ichkari ko'rinmaydi. Xudo xolasa seriga oq bo'lgan oynasi. Ruchkasini ham Xudo xolasa sifatli yangicha qo'yadigan ruchkalardan qo'yib berganmiz. 60 lik spangerlet qo'yib berganmiz. Xudo xolasa kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldirib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Vodiy bo'ylab dastlabki ustanobkamiz ichida. Kanalda